Qani, kamerani olib kelingchi baqa. Juda ko'pchiliklardan kelib tushadigan savollardan biri xuddi shunga o'xshagan kamin pechlarga и o'sha barbekyu zonalarga, issiq zonalarga bu plitkani tersak tushib ketmaydimi? Ya'ni issiqligiga qanaqa chidaydi deydiganlarga mana o'zinglar ko'rib turibsizlar. Qo'rqmasdan foydalansanglar bo'ladi. Yana bitta narsa, o'rtoqlar, bu plitkalar nafaqat tashqi fasadlar uchun, balki ichki interyer uchun ham juda to'g'ri yechim. Bu plitkalar hech qanday bir o'zidan noxush hid chiqarmaydi. Kompaniya albatta mahsulotlar uchun juda uzoq yilga kafolat beradi. И bizda yana специальный mana bunaqa regl kolonnalarni yopish uchun уголок lar bor. Oson va tez yopsanglar bo'ladi. Albatta, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.